Yo shunaqadir izlab chopasan, goh kam gohida bisyor topasan. Senga bandasimas Alloh bo'lar yor, lekin inson doim bo'lar umidvor. Umidsiz bo'lmagin, ko'ngil cho'ktirma, Alloh berar doim, bermas demagin. Shukr qil doimo, halol bergin deb, sajdaga bosh qo'ygin faqat Alloh deb. Boyu kambag'alga bo'lindi dunyo, boylar boyni deydi hamisha go'yo. Mardning mardi bordir, nomard o'zgarmas, hech kim hech kimsaga yordam ham bermas. Boyu kambag'al ham Alloh qulidir, qaysi yo'ldan yurish o'zining yo'lidir. Shukr qilg'uvchilar ya Alloh deydi, boyimi kambag'almi borini yeydi. Sahiy insonlarni yaratsin Tangrim, jannatni ularga qaratsin.